Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Ziox Minecraft. Biz bugungi videomizda Steve bilan parkurlar jangi o'ynaymiz. Demak, biz videoni boshlaymiz. Steve, boshlanishingiz mumkin. Demak, mana shu yerga biz qurishni boshlaymiz. Parkur juda qiyin qilishimiz kerak. Birinchi oddiy qilamiz. Oddiy parkur. Mana shunday. Bundan o'zimiz ham o'ta olishimiz kerak bo'ladi, bo'lmasa o'yinimiz qoidalariga juda zid bo'ladi. Qani, o'tib ko'ramiz. Hammasini o'ta olamizmi? Xo'sh. Oddiy va yana oson. Demak, mana shu yerga hozir narvon, yo'q, hozir to'xtanglar, chiqib turaylik. Mana u hozir, mana uni qo'yib turaylik ikkita. Endi narvon o'rniga narvon olamiz va bu yerga qo'yib chiqamiz. Yaxshi bo'ladi. Mana shu yerdan sakraymiz. Yaxshi, endi mana shu yerlarga qo'yib chiqamiz. Xo'sh, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Demak, yaxshi, juda ham yaxshi. Mana shu yerga bitta qo'yamiz. Demak, mana shu yerga mana, ha, mana shulardan qo'yamiz. Mana shular yaxshiroq. Juda ham zo'r, do'stlarim, yaxshi. Xo'sh, mana shu yerlarga ham qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana shu, xato qo'yib qo'ydim. Yo'q, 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 yo'q. Qoch, uch. Mana shu, yo'q. Yana xato qildim-ku. Yaxshi bo'ladi mana shu. Endi mana shu yerdan qizil bloklar bilan qo'yib chiqamiz. Baland parkur bo'ladi. Uni oxirida water drop qilishiga to'g'ri keladi. Demak, uni parkuri juda oson ketyapti menimcha. Xo'sh. Juda ham yaxshi. Juda yaxshi. Sal balandroq qilamiz, juda oson bo'lib qolmasligi uchun. Bu yerga sandiq va suv qilamiz. Yaxshi. Suv solib qo'yamiz. Juda ham zo'r. Demak, mana shu yerlarga qo'yib chiqamiz. Stevniki menimcha tayyor bo'lyapti. Demak, yaxshi. Xo'sh, o'zimiz ham water drop qilib ko'ramiz. Mana shunday. Biz bittada qila olamiz. Demak, mana. Yaxshi. Steve, sizniki tayyor bo'lgan bo'lsa, men o'tyapman. Tayyor, tayyor. Ha, siz ham tayyor. Xo'p, mana o'tyapman. Demak, biz bu yerdan bittada o'tishimiz kerak bo'ladi. Yiqilmasligimiz kerak. U bittada o'tarmikan? Xo'sh, mana. Mana shunday, mana shunday va mana shunday. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Juda ham yaxshi. Mana shu yerdan sakraymiz. Xo'sh, tushib ketib qoldik. Yo'q. Voy, tushib ketib qoldik-ku. Xo'sh, endi o'tamiz. Buni ustida aniq o'taman. Mana shu yerdan o'taman. Mana shu yerdan. Yaxshi, u hali ham u yerda yuribdi ekan. O'tolmayapti. Xo'sh, yaxshi, mana shu yerlardan o'taman. Yaxshi. Juda ham zo'r va yaxshi. Bu yerda yaxshi o'ta olaman. Yaxshi. Xo'sh, yaxshi. U juda oddiy parkur qurgan ekan. Oxirida sandiq bormi? Ha, sandiq bor. Sovg'a tayyorlash. Mana shu yerdan o'ta olamanmikan, a? U tomonga bir to'g'ri. Yo, mana bunga sakrayman. Yo, to'xtanglar. Mana shunga bitta sakrayman. Mana shunga sakrayman. Yaxshi. Yaxshi, Steve, men o'tib bo'lyapman. Xo'sh, qara. Voy, qachon o'tib bo'lding? Voy. Men hali bo'lganim yo'q-ku. Ha ha ha. Sovg'alarni ham olib bo'ldim. Xo'sh, parkur tugadi va sandiqda sovg'a. Yaxshi, biz endi o'zimiznikini ham o'tib ko'ramiz. Demak, mana shunday. Xo'sh. Hozir mana shularni kiyib olamiz. Yaxshi. Mayli, mayli. Hech nima qilmaydi. Yaxshi. Yaxshi. U mana bu yerdan bu tomonga sakrashni o'ylaganmikan, a? To'xtanglar-da. Ha, ko'rsataman mana. Hozir. Hozir va yana va bu yerdan o'tamiz. Bu yerdan o'tamiz. Yo'q. Mana u yerdan hozir. Mana shu yerdan bu tomonga sakra olamiz. Xo'sh, ana sakra olar ekanmiz. Demak, o'tamiz. Xo'sh, o'zimiz parkurda o'tirmasak uyat. Mana shu yerdan o'tamiz endi do'stlarim. Xo'sh, yaxshi. Sakraymiz. Sakrayman. U bittada vata turib qila olmadi shekilli, yo qila oldimi? Qila oldi ekan. Xo'sh, mana shu yerdan. Xo'sh, bu yerda hech nima yo'q. Water drop uchun u bu tomondan kelyapti. Sakrayapti. Qizil blok ko'rsam, hozir sakraymiz ustiga. Xo'sh. Yaxshi. O'tsin. Tatam! Voy, nima qilyapsan bu yerda, ey? Tushirib olay dedim. Ya men ham urasan tushib ketdim-ku axir. Sen mana bu yerdan o'tishni o'ylaganmiding? Mana shu yerda mana shunday qilib o'tishni o'ylaganmiding? Ha? O'ylamagansan shekilli. Sen undan ham oson yo'lni topibsan-da. Demak, men water drop qilib ko'raman. Menga paqir tashlaysanmi? Xo'sh, tashlaysanmi? Xo'sh. Tashlayman sandiqqa, sandiqqa qo'yaman, xo'p. Xo'p, sandiqqa qo'yaver. Qo'y. Xo'p, qo'yaman mana. Qarab tur, ichiga kirgin. Yahoo! Iye, qo'ymading-ku. Iye, o'libdi. Water drop qila olmabdi. Men bittada qilaman. Tup. Hamma ham qila oladi-ku. Demak, bizning video tugayapti do'stlarim. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosinglar.